Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mani bu safargi video murojaatim O'zbekistondagi eng katta TikTokerlar komandasidan biri hisoblangan Ice House'dagi. Men Ice House'ni sotib olishga qaror qildim. Men topolmayman. Bu komandani prodyuserini menga aloqaga chiqsin. Necha pul bo'lsa ham, necha pul bersa ham sotib olaman va bularni men umuman boshqatdan boshqacha qilib o'zim zo'r qilib olib chiqib O'zbekistonda emas, O'rta Osiyoda eng nomer adin, hech kim orqasini yeta olmaydigan zo'r TikTokerlar komandasi qilib rivojlantirmoqchiman. Men Ice House xo'jayiniga bitta narsani aytmoqchimanki, bu komandani menga sotasiz baribir, boshqa variantingiz yo'q. Nima qilib bo'lsa ham men olaman. Plan qildimmi? Olaman. Agar sotmasangiz, yozaveramanmi, chizaveraman, nima qilib bo'lsa ham sizdan buni olishga men qaror qildim. Bakan koy var, bakıp yatsın. Ne mi gene cılattın seni ağzına? Kim ne kumaz edin, kim bu yıkma? Ne seninle yeriyin, hızlıvan kapı rapparıp, başka